Красен Битва Unzer. Hello bolalar, sizlar bilan Красен Битва Unzer. Obuna bo'lishni unutmanglar va подписаться. Like. Bolalar, sizlarga от души rahmat. 25 ta bo'ldim. От души. Rahmat. Endi bu yog'iga endi Unzer bilan videolarni shundan keyin 3 oydan keyin. Nimagaki maktab boshlanyapti. Ha, mayli. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Turururu deydi-ku, shu bo'ldi. Videomiz boshlandi. Man tuvaletga ulgurib qoldim, shuning uchun xafa bo'lmaysizlar, video sal kechroq chiqyapti. Bo'lmasa bolalar, mana boshladik biz. Unzer, biz taygadan qilmoqchi edim men. Senchi? Menga farqi yo'q. Men taygani ko'rsataman. O, mana qara, Unzer sen. Mana daraxt qara. Qani? Mana qara. Yo'q. Oppoq daraxt. Yangi versiyada qo'shilgan daraxt, oq daraxt bor-ku, shuni o'sha. Mayli. Yarmi yashil, yarmi sariq. Sariqli. Oq. Oq. Qoram zo'r ko'rinibdi. Da, bizga lekin qor yog'madi O'zbekistonda. Toshkentda yog'di-yu, lekin Namanganda. Ha, Namanganda yog'madi. Hech narsa qilmaydi, mayli. Mana bu yerda ham turgan ekan-ku yotoq. Mayli endi, hech narsa qilmaydi. Ketdik. Xo'p, короче, bolalar, taygan Biz biom qishloq daraxtidan. topishimiz Yo'q, kerak. birinchidan uy quramiz, keyin qishloq Lekin kamon ham kerak. Shaxtaga tushsak, endi olmozdan olmozli bo'lishi kerak-ku. Sen kerak emassan, yo'qol, baribir men steklarim tiqilyapti. Desam hazillashgan bo'laman, 64 ta stek. Meni tiqilib yotibdi. Tiqilib yotibdi o'lmagandan keyin. Da, o'lmadi bu, lekin men o'ldim. O'sha videoda ikkinchi qismda aytganimda Unzer uydan ketib qoldim. Ну ладно deydi. Xo'p, tezlashtirib yuboraman sizlarga endi zerikib qolmasligi lekin. Hech narsa avtokliker yo'q. Nima? Ha, aytgancha bolalar, Unzerni skini qaytdi. Biz bitta qarab ko'r. Mana Unzerni skini qaytdi. Mana Unzerni skini. Urma, toporda ham uradimi? Ye. Ye, men stek turdim. Men ham stek. U leveli ko'r. To'xta, to'xta. Biz buni speedrun uchun quramiz. Yo, bunaqa qurmaydi. Yo'q, qo'y dedim. Yo'q, yo'q. O'zingda ketmaysiz. Shundalar. Boshqacha qara, hammasini boshqacha qilib qara. Ya, aytgancha nima qilish kerak edi? Ana endi cho'kdi. Ye. Cheksiz endi tosh tartish bo'ladi. Qochib turinglar. Men buni quraman. Qoch. Men ham bo'pti, ajoyib kadr bo'ladi. Da. Ajoyib kadr. Qarab turinglar. Crossing Beast'da speedrunner chaqiryapti. Shikalaku. Shikalaku, qochib tur Unzarjon, yiqilib tushma. Hozir yiqilishim menga tormi. Bular qo'yvar, hozir lava to'kiladi ustimga. Kel, bu. Chiq. Normalni. Bo'ldi, stop. Biza tushib ketdi, chiqib kirishga to'g'ri kelib qoldi. Biz endi mana buni olamiz. Sal qiyshiqroq qilib olaman, endi hech narsa qilmayman. Hech narsa qilmayman. Nima bo'ldi? Shu yerda hozir nima bo'ldi? Yo'q, o'zimiz stollar qo'ymasdan o'zi, nima deysan? Qara menga. Ya, aytgancha bizda flint yo'q-ku. Save qilaymi? Save? Ha, save. Hozir lavaga cho'milib turib, ustimdan suv quyaman, save bo'ladi. Lava ijod bo'ldi. Da, endi bo'ldi, quril bo'ldi. Endi bizga flint kerak. Yojigalka. Unzar haddan ziyod ko'p zoom qilyapman. Nima? Water drop 7. 7 mi? 7. 7. 7 deyordim. Hop. Mayli, men o'zim uyimni qurib turaman. Bolalar, endi sizlarga jiya endi uzoq bo'lib ketadi. Shuning uchun sizlarga pauza qilib turaman. Iltimos. Pauza. Hello hammalarga, Xudoga shukr, buni qurib oldik. O'lib ketdik, buni qilamiz deb mana agar ko'rgan bo'lsanglar biz 12da birda boshlaganmiz. Qaranglar, 3 bo'lib ketdi. Iltimos sizlar uchun iltimos like va obuna bo'linglar. Qaranglar, qanaqa sizlarga narsa qildik, dekoratsiya qilishga harakat qildik. Qancha mana bu yerda daraxtlarning umriga zomin bo'ldik. Daraxtlarni ekib bitta like arzimaymizmi? Ha, bolalar, bitta like. Podpiska. Bitta like va obunaga arzimaymizmi? Ha, qaranglar, biz nima qilib tashladik. Yo, endi shetiga. Nima shetiga? Kulgili effekt. Xo'sh, mayli. Yig'lab turgan effekt qilish kerak edi. Nimagaki qancha vaqtimiz ketdi, tasavvur qil, Unzar. O'shada. Mana uni qaranglar. Xuddi belanchakka o'xshaydi. Xuddi belanchakka o'xshaydi, to'g'ri. To'g'ri. Mal. Rasчет bo'ldi. Hop, iltimos bolalar, like bosinglar. Tashqi tarafdan ham ko'rasizlarmi buni? Umuman shikkallat qilib qo'ydik-da. To'xta. Da. Biz shuncha narsa qilib narigi dunyoga bormadik-ku, to'g'ri, portal qurmadik-ku. Qurdik. Lekin uni yondirmadik-ku. Flintingi bormi? Bor. Bor, ko'p. Mana ketdi. Yur, ketdi. Xo'p, iltimos bola obuna bo'linglar. Sizlar uchun Addushi harakat. Yomon harakat qilib tashladik. Qaranglar, mana buni qilib tashladik. Gigant daraxt qildik. 2 marta, 3 marta shularni kesib, men oxiri Bag'daydi. Qaranglar, to'xtab tur. Sen oldin mana u tashqi tarafdan ko'rsatishga ulgurib qolaylik. Xo'sh, bola, bu oxirgi vidolashamiz Unzar bilan. Nimagaki maktab boshlanyapti, aytib o'tganimizdek. Shuning uchun xayrlashdik. O, mana buni xato quribsan. Qara. Mayli, yur. To'xtab tur, to'g'ri. Ana bo'ldi, cho'tki bo'ldi. Yana qish quribsan. Mayli, ketdik, bo'ldi, o'lib ketamiz shekilli. Unda dediki Bobur Mansurov. O'tgan yili siz Aliyev salatingizni yeman deb dadam o'tib ketdi. Endi biz ham shikolat yemay o'lib ketamiz shekilli. Endi biz ham shunaqa mana og'izdan qoldik bolalar, qaranglar. Obuna bo'lib qo'yinglar, iltimos. Sizdan iltimos, obuna bo'linglar. Oy, iltimos. Og'zim buydog'larnikiga o'xshab qoldi. Siz bolalar. Agar obuna bo'lmasanglar, faqat mana shu ovozda gaplashamiz. To'xta. To'xta, o'lib qolsa nima qilamiz? Narsalarni tashlab ketaylik. Narsalarni tashlab, agar o'lib qolsa, ay yaramas. Men buni qila olmasdim. Betof, ovsar, turqingga bir qarasangchi. Ay! Gapim rost ekan, bola ko'ryapsizlar. Yana har ehtimolga qarshi 64 dan daraxt olib qo'ydim. Mana sizlar uchun 64 ta gigant daraxtdan narsa qildik mana. Rosa bularni qilish uchun vaqtdan iynajijon. So'kinmaylik. Mana bunda yasayman deganim bo'ldi, yasasham kerak emas. Mana narsalarni qo'yib qo'yay. Hamma narsamni qo'yib qo'yay. Men prям hamma narsamni qo'yaman. Hop, pauza. Pauza. Pauza ekan o'zi. Bola o'zi pauza. Yana bir bor biz ketdik muqaddam. Assalomu alaykum. Xayrli vaqtli deyapman. Hop, mayli ketdik. Flint tower o'chib qolgan. Flint tower o'chib qolgan. Urma, ha. Tomoqqa e'tibor. Mana shu meni umrimga zomin bo'ldi. Bitta udarga chidamas ekan u. Gapirishib o'laymi? To'g'rimi bolalar? Dream. Bitta shunga dream deydi. Agar narvon drop qildim men. Voy, bitta narvon drop qilmab qo'yibsiz-da. Dreamni ko'rganmisiz? Da, bir marta qilganman. Chitirat ekan, yonakman. Unzar kel, flint yo'q, pauzaga bir minutga. Ikkinchi marta dream. Meni qornim ochda. Dream ikkinchisi. Dream degani orzu degan. Demak, sen orzumisan? Texnologiya. Texnologiya. Ko'rdinglarmi bolalar, men yarim mana blokka ham tushdim, ham o'lmadim. Mana 20 dan kam quvvat mana 20 dan kam quvvat qoldi, demak kirish kerak tezroq, bu degani kirish kerak tezroq degani. 13 minutlik bo'ldi. Yana bunda tezlashishlar ham bo'ladi albatta. 10 minutdan ketadi. Xo'p, qani kirdik. 13 minutda menda endi yo'q, spawnni qara. Spawn omadli. Omadsiz to'g'ri. Leveli bo'ldi. Yo'q-da, boshqa yo'l yo'q. Xo'sh, chiqilib kirka olganmiding? Palakat. Bor ungacha pauza qilib turaman. Yo'q, men bormayman. Menidan chiqsa bo'ladi-ku. Lekin ovqat ham kerak edi. Hech narsa qilma. Lekin menga ovqat kerak. Zato mayli hech narsa qilmaydi deyapti, lekin o'zi lekin hech narsa qilmaydi emas, yugurolmayman men axir. Hech narsa qilmaydi. Yaramas. Chiq tezroq. Tezroq chiq. Chiq bo'ldi, ana nihoyat chiqdik. Bu men cheaterman. Sen cheatermisan? Men hardcore'dan o'ynayapman. Men ham, sen ham. Yo, anuni qara. Qanuni. Anuni. Qanuni. Sen deb shunday aldayman-da, bunday tushib olaman. Chitlat ekan. Omatim bor-da, bolalar meni. O'sha endi bizning uyimiz qaysi go'rda qolgan? Hop, bu yerda kvarslar. Bolalar bo'lmasa pauza 1-2 minutga. 1-4 minutga menga. Menda. Linchik. Bolgarskiy perец demoqchi edim, mayli. What? Lekin shujotiga narondroq qilganim qo'yib qo'yish kerak lekin. Unzerga yoqmayapti. Ko'zim ko'r tushganda ko'rishadi. Men uyimni topdim. Qanday? Sen omadingda. Ye, bo'pti, xayr, короче, b d d d. Xo'sh, bolalar. Hammalarga xayr, sizlar bilan Crossin Best va Unzer bo'ldik. Hammalarga от души rahmat. Like bosinglar, iltimos. Bu safar 4 ta likedan keyin davom chiqadi. Xo'sh, bolalar, mana qidirib yotibman uyimni. Xo'sh. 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 Uyga bo'lyapsanmi? To'ppa to'g'ri uyga bo'lyapman. O, tezroq bo'l, hozir xayrlashishga yetmaydi. Yetmaydi xayrlashishga. Yetadi. Bo'l tezroq. Nimaga o'lyapman? Jonim. Oy, tezroq bo'l, oy. Hozir video xayrlash. Xayr, bolalar, sizlar bilan Unzer va Crossin Beast. Xayr.